Alayhissalom zamonida Od qavmini halok etgan shamol qissasi. Barcha mo'min girdiga xat tortdi Hud. Sust etar erdi shamolni bul hudud. Kim chiziqdan chetga chiqsa nogahon, burdalab tashlardi to'fon beomon. Gohida Shaybon roiy chizdi xat, qo'ylarin atrofiga tiklardi xat. Aylagay jum'a namozin to ado bo'lmasin deb bo'riga qo'y mubtalo. Ichkari kirmasdi hech bir bo'ri ham, tashqari qo'ymasdi qo'ylar bir qadam. Bo'ri qo'y hirsin shamoli birma-bir, haq elin haddi aro bo'lmish asir. Haqqa yorlarga ajal bodi chunon xush yoqar, xuddi Yusuf atri simon. Ko'rmadi o't ora Ibrohim zarar, ne zarar haq tanlagan bo'lsa agar. Ketmagay hirs o'ti din ahlin yiqib, o'zgani yer qa'riga tashlar tiqib. Toshdi dengiz ichra mavjul amridan, farq etib Qibtiyni Muso ahlidan. Yetti farmon, yer jon jahdi bilan yutdi ul Qorunni zar taxti bilan. Xoku suv Iso dami borgach yetib, qush misol uchdi qanotin silkitib. Tasbihing suv, gil bug'i, dil sidqi gar puflagay jannat qushiga aylanar. Raqs tushdi tur taratgach nur Muso, bo'ldi so'fi nuqsidan butkul judo. Ne ajab tog' bo'lsa so'fi muhtaram, erdi tuproqdan Musoning jismi ham.